Şahsı Borakan. Mana shu qonni har qanday nimadan boshda og'rishlari, qonni quyilishlari, qon quyilib ketgandan keyin odamda shunaqa har xil holatlar, har xil kasalliklar qurish mumkin bo'lib qoladi. Endi bu dehqon odamlarimiz bari optiqda ishlaydi. Shunda nima qiladi? Ishimni nihoyasiga yetib qo'ysin deb turib, 1 soat, 2 soat optiqda ishlab qoladi. Ana shunda qonlari da spiratsiya bo'lib, qon quyilish boshlanadi. Qon quyilib ketgandan keyin odamda bosh og'rig'i bo'lishi mumkin, ko'ngil aynishi mumkin. Hamma a'zolar haliga xayolda yo'q bir xilga kasallar qo'zg'alishi mumkin. Ana shuning uchun qonni quyilishga hech ham yo'l qo'ymasligimiz kerak. O'sha ish 1 soat, 2 soat keyin bo'lsa ham yojin borcha uzunni salqinda olib, birpas turib, ko'k choyda ichib, nekigin ishni qilish kerak. Optoqda turunkalik ishlash bu bizni O'zbekistonimizda qovg'osincha issiq keladi. Ana shuning uchun mana shunaqa kasalliklarni ko'pini qo'zg'avoradi issiq bo'lgandan keyin. Qon quyilib ketsa albatta u odam kasal bo'ladi. O'shaning uchun o'sha ortiqcha ishni o'sha salqinda ish qilib, ertamdan kechqurun ish qilsa o'sha odamlarda qoni ortiqcha qo'yilib ketmaydi. Issiqdan qochish kerak ekan. Ana shunda endi o'sha odamlar nima qilish kerak? Kechqurun ertamdan o'rikni uyutib qo'yib ichish kerak. Eng kuchli dori o'rikni uyutib qo'yib ichish qonni tez suyultirib beradi. Ana shu o'rik. Shuni dedim. O'rikni ba'zi odamlarga qantag o'rik yoqadi. U qantag o'rik qaysi odamlarga yoqadi? Mijozi sovuq odamlarga qantag o'rik ichsa yaxshi bo'ladi. Mijozi issiq odamlar isparag o'rik yoki lahanda o'rikda. Ikkovidan kechqurun 10-11 donadan bitta kasaga solib, qaynagan suvda 300 gram qaynagan suvda quyib bo'lsa, ertamdanga haligi sharbatini ichadi, o'rigini nonga qo'shib yo'g'radi. Ana u ham optodan hima qiladi, ham yuragini baquvvat qiladi. Ana uni qarang. Bu o'rik ham qonni suyultirib beradi. Ana ko'rdingiz, ham haligi dehqon odamda qonnini tez ochqatmaydi. O'rikni suvi. Ha, dehqon odamda qonnini to'q tutadi. Ana shuning uchun o'rikdan ko'proq foydalanishimiz kerak. Ana shunaqa dehqon odamlar. Shuning uchun o'rikni haligi bir xilga nimalar pishib ketganda terishib qo'yadi. O'sha pishgan o'riklar quriganda qorayib ketadi. O'sha o'rikni olib kelib uyga yuvsa, yuvib turib birpas suvga solib qo'yib yuvsa, bozorni oldi o'rigidan o'tib ketadi. Chiroylilikka. Ana o'shanaqa o'riklarni qaynatib ichsa, ham o'rik pishgan o'rik, ham odamni baquvvat qiladi, ham immunitetni ko'taradi, ham uzoq haligi oshqozonlarda ovqat hazm bo'lishiga anchagina yordam qilib odamni darrovda ochqatmaydi. Tushundingizmi? Mana shunday qilib, xudo xohlasa shulardan foydalansak, dehqonlarimizga yaxshi bo'ladi. Dehqon odamlar, yana bitta mashhurda hozir gap kelib qoldi, aytib o'tib ketishga majbur bo'ldim. Dehqon odamlar ishqi yakkanda suvsizlikni organizmiga yetkazmaslik kerak, chanqatmaslik kerak. O'sha dehqon haligi tellagandan keyin chiqib ketib, spiratsiya bo'lib turib, qonlarda lekin qo'yish binoga keladi. Shuning uchun o'shandaqa nimalar choyda damlab kelib qo'yib, ko'k choyda ichib, lekin to'xtab damni olib, lekin ish qilish kerak. Bir daniga shu ishni qilib qo'ysam bo'ldi, yetkazib qo'ysam bo'ldi deb bir daniga ishlab ketadigan bo'lsa, haligi odam yo kasal bo'lib qoladi, yo toliqib qoladi. O'sha yerda. Tushundingizmi? Nimaga desak, organizmda energiyani ko'p saqib qo'ydimi, bir tomonda qon quyuqlashib ketdimi, sirkulyatsiya kamayib ketib, lekin haligi odam birpas ichida kasallanib qoladi. Yo bosh og'riydi, yo ko'ngil aynidi, yoki bir joydan yo oshqozondan og'riydi. Ana shunday bo'lib, lekin ko'p odamlarimiz mana shunaqa kasallarga uchrab qoladi. Shuning uchun, ha, ayting. Shuning uchun o'sha nimani ish qilayotganda o'sha odamlar sovuq suv ichmaslik kerak. Nimaga desak, sovuq suv. Hamma organizm qizib kellab turibdi. Choyni olib kelib qo'yib, piyolaga iliq ichsa, achchiq damlamaslik kerak choyni.
Ozraq joyda solib damlab ichsa, haliga qaynagan suv, iliq suv haliga odamda darvoza buzmaydi. Ha, bir xilgi odamlar ichib qo'yadi. İçip qo'ygandan keyin haliga suv organizmim qizib turibdi-da, sovuq suvni ichgandan keyin yo oshqozon ishlamay qoladi. Ha, uni qarang. Yoki yuragi bezovta qiladi, yoki ko'ngilda aynatadi, yoki boshda aynatadi, og'ritadi. Yoki ba'zi odamda ichin yurgiz yuboradi. Ana uni ko'rdingizmi? Muzdek suv. Ana shuning uchun o'sha sovuq suvni qolgan paytda ichsa undaqa qilmaydi. Qizib turgan paytda ichib qo'ysa tomoqda olib qoladi. Ana uni qarang. Endi nima boshlanadi? Tomoqda olgandan keyin bronxiya boshlanadi. Ana uni ko'rdingizmi? Bronxiya kasalligi boshlagandan keyin uni vaqti bilan davolamasa haligi odamda immuniteti tushib ketaveradi. Kalsiy kamayib ketadi bu odamda, bronxiya bo'lgandan keyin kalsiy kamaydi degandan keyin haligi odamda immunitet pastladi deyavering. Pastlab ketaveradi, quvvati ketib boraveradi. O'shaning uchun o'sha ish qilayotgan odamlar sovuq suvdan o'zini ehtiyot qilib, doim domon yotarmizda, yopda choynayda, choy bo'lsa iliq holatida tursa, o'shani ichsa ana undaqa kasalliklarga uchramaydi. Mana shu bilan xudo xohlasa o'sha dehqonlarimiz hammasi sog' salomat bo'ladi shunda. Sog' bo'ling. Rahmat hoji bu. Yana ancha qo'shimcha bo'ldi, qo'shimchasiga ham duo qilib qo'yasiz endi. Amin. Shu murojaatlarimizdan foydalanganlarda umriga rizqiga Alloh barakat qilsin. Hamisha tan jonlarini sog' qilib qilgan mana shu murojaatlarimizdan foydalanganlarda dardiga Alloh o'zi shifo ato qilsin.